puli ko'pni o'ylamang. Aslo armoni yo'q deb. Dasturxoni mo'lu ko'l, doimo qorni to'q deb. Ko'p bo'lsa ham boyligi bordir biron zorligi, hech kimga ayta olmasdan kelar ba'zan xo'rligi. Dardini ocha olmaydi, jumboqni yecha olmaydi, hammasiga qo'l siltab, ko'z yumib o'ta olmaydi. O'ylamang, har kun bayram, ular xonadonida o'ziga yetadi g'am, podshohning saroyida. Boylar ham bular betob, bo'lsa ham pul behisob. Tortar qiylanib azob, qalblari bo'lar xunob. Joni og'rib turganda ko'rmaydi ko'z dunyoni, boylik u yoqda tursin, tanimaydi birovni. O'sha topgan pullari yordam bermas o'ziga, shunday mayus ko'zlari, qon yurmaydi yuziga. Bilib qo'ying azizlar, boy ham odam bolasi, ularni puldor qilib tuqqan emas onasi. Biz hammamiz Allohning yaratgan bandasimiz, oq sut bergan onaning noshukur farzandimiz. Bu dunyoda katta baxt taning sog'ligi ekan, urib turgan yuraging sening boyliging ekan. Ota-onang o'zing sog', opa-singling ukang sog', farzandlar o'ynar quvnoq, baxt shudir, dunyoga boq.